Hamma hijobli qizlar yomon, hammasi isqirt, hammasi скотина, shunaqa devorayotgan bolalar bor. Bir ikkita video ko'rib qoladi, ro'molda o'ynayotganini, bor unaqalar, yo'q emas. Yoki девушка si tashlab ketgan bo'lishi mumkin, bir ikkita joyda yeb qo'ygan. Mana shulardan xulosa qilib, hamma hijobli qizlar yomon, isqirtga chiqadi. Bunaqa bolalar bilan nafaqatki muloqot qilish, balkim umuman прям yo'qotib yuborish kerak hayotdan. Chunki ertaga sizni ham orqangizdan yomonlaydi, sizga o'xshagan insonlarni ham yomonlaydi. "A, bular hammasi isqirt bo'ladi", deb. Bir ikkita insonida butun xalqni yomonlash bu yaxshi emas. Bor shunaqa золотой qizlar ham, bolalar ham bor. Jim yuradi, zo'r o'zi ilmini o'qib, rivojlanib yuradi, bilmaysiz ularni. Man javob beraman. Tiqilib yotibdi unaqalar. Ilmni orqasidan zo'r o'zini olib yurganlar. Hammani yomonlab yuborish kerak emas.